Diqqat shoshilinch. Taniqli xonanda Jahongir Otajonov afsuski mashinasi bilan yonib ketdi. Assalomu alaykum hurmatli tomoshabin. Xabarlarimiz kengroq tarqalishi uchun like tugmasini bosishni unutmang. O'zbek shou biznes olamining yorqin vakili, taniqli xonanda Jahongir Otajonov hayotida ziddiyatli va murakkab voqealar juda ko'p bo'lgan. Hatto u intervyularining birida to'ydan qaytayotganida yangi mashinasi yonib ketgani, pulsiz va hujjatlarsiz yo'lda qolib ketgani haqida ham so'zlab bergan. Juda yomon vaziyatda qolganmiz. Katta yo'lda mashinamiz birdan tutab bir necha daqiqada yonib ketgan. Mashina hujjatlari va pasportimni olishga ham ulgurmaganmiz. Pulsiz qolib ketganimizda rahmatli Aziza Niyozmetova jonimizga oro kirgandi. Inomarka mashinasi bir necha daqiqada kulga aylangan, deydi xonanda. Ancha yildan keyin esa yana bir mashina bilan bog'liq unutilmas voqea sodir bo'lgan. Bu safar Istanbul shahrida xonandaning shaxsiy avtomobilini o'g'irlab ketishgan. Kulgim ham keladi. Istanbulda mening mashinamni o'g'irlab ketishibdi. Odam hayron bo'ladi. Hayot qiziq ekan. Kimdir mashinangni o'g'irlab ketsa, kimdir uyingni uxlatib ketadi. Odam o'rganib ham qolar ekan bunaqa hayotga, deydi xonanda. Jahongir Otajonov arazlamang, oq kabutar va dog'man kabi qo'shiqlari bilan muxlislar qalbini zabt etadi. 2018-yili esa qaddi baland qo'shig'i bilan qaytadan porlab chiqqandek bo'ldi. Muxlislari soni keskin ortib, uning ijodiga qiziqish yanada o'sdi. 2020-yilning dekabr oyida Jahongir Otajonov ijodni butunlay tark etganini ma'lum qildi. YouTube tarmog'idagi barcha qo'shiqlarni o'chirtirib tashlagan edi. Assalomu alaykum aziz do'stlar. Mana va nihoyat Allohni irodasi bilan o'zimni 1-2 yil beri qiynab kelayotgan savollarga ushbu daqiqalarda javob topdim deb o'ylayman. Inshaalloh o'zim yaxshi ko'rgan, meni shuncha darajaga yetkazgan xalqimiz orasidagi ozmi ko'pmi obro' e'tibor qozonishimga sababchi bo'lgan musiqachilik kasbimdan Alloh uchun shariatimizga to'g'ri kelmagani uchun voz kechishga jur'at qildim deb intervyu beradi. Hammalaringga kattakon rahmat. Yillar davomida meni olqishlab, qo'shiqlarimni eshitib, shunchalik hurmat e'tibor qilganlaring uchun hammalaringdan Alloh rozi bo'lsin. Va shu qatorda mendan xafa bo'lgan, sahna ishlarimdan norozi bo'lgan do'stlarimizga, yurtdoshlarimizga ham sog'lik, salomatlik tilayman. Mendan rozi bo'lishlarini so'rab qolaman. Alloh barchadan rozi bo'lsin. Bugundan boshlab menga musiqachilik kasbim bo'yicha murojaat qilmanglar. 1 yanvargacha olingan to'y va konsertlarimiz bor. Oldindan olingan zakotlarni bemalol murojaat qilib qaytarib olishlaringiz mumkin. Men u sahnalarda ishtirok eta olmayman. Alloh menga bu kasb bilan xayrlashishni nasib qildi. O'zi xayrli qilgan bo'lsin. Barchanglarga ikki dunyo saodatini bersin. Muxlislarimdan bir iltimosim bor. Sizlardan iltimos, mening musiqalarimni YouTube'dan o'chirib tashlashni so'rayman. Zotan musiqa shariatda noma'qul hisoblanarkan, sizlarning ham gunohkor bo'lishlaringa sababchi bo'lishni xohlamayman. Sog' salomat bo'linglar deb yozgandi xonanda. Ammo xonandaning bu qarori uzoq vaqtgacha cho'zilmadi. U san'atni tark etganidan 6 oy o'tib, g'ibatchilarga nomli qo'shiqni yaratgani ma'lum qildi. U premyeradan so'ng Instagram sahifasiga to'y xizmatlarida avvalgidek jonbozlik ko'rsatayotgani haqida videolarni joyladi. Siyosatdan uzoq yurishga qaror qildi. Uning san'atini tark etishi prezidentlik lavozimiga nomzodini qo'yishmoqchi ekanligi va yana ijodga qaytgani bilan bog'liq kutilmagan qarorlari uzoq vaqt muhokamalarga sabab bo'ldi. Undan keyin ota-onasini o'ylab, siyosatdan uzoq yurishga qaror qilganligini ma'lum qildi. Xonanda nafaqat ijodi, balki hayoti tarzi ham boshqalarnikiga o'xshamaydi.
2021-yili xodimlarni haqorat qilgani uchun ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 41-moddasi haqorat qilishda ko'rsatilgan huquqbuzarliklar alomatlari mavjudligi sababli to'plangan hujjatlar 2021-yil 23-iyulda jinoyat ishlari bo'yicha Shayxontohur tumani sudiga taqdim etilgan. Jahongir Otajonov Ichki ishlar vazirligi tizimi xodimlarini haqorat qilgan video murojaatini joylashtirib, xodimlarning shani va qadr-qimmatini beodoblik bilan qasddan haqoratlanganda ayblangan. Oradan bir necha oy o'tib esa u 3 nafar voyaga yetmagan farzandlariga aliment to'lamaganligi uchun Urganch aeroportidan Istanbulga ucholmagandi. Xonanda Jahongir Otajonovning 7 nafar farzandi borligini ko'pchilik bilmasa kerak, ammo bu haqida uning o'zi Instagram sahifasi orqali bir necha marta ma'lum qilgan va o'g'il-qizlari bilan tushgan suratlarini tarmoqlarga tez-tez joylab turadi. Qo'shiqchining Mumtoza, Muammar, Muhammad, Muayyat, Yasira, Yasmina, Linat ismli farzandlari bor. Xonanda 2023-yil aprel kuni Jahongir Otajonov plastik operatsiyalarga ruju qo'yilgan ayollarga tanbih ma'nosidagi Kachayte deb nomlangan qo'shig'i va unga ishlangan klipini YouTube'ga joyladi. Xonandaning klipidagi obrazi ko'pchilikning tanqidiy fikrlariga sabab bo'ldi. Jahongir Otajonov jurnalist Jasur Hamroyevga bergan intervyusida ushbu qo'shiq yaratish fikri qanday kelgani haqida so'zlab berdi. Kachayte bu afsus, qizlarimiz operatsiyalardan zarar ko'rmasin, klipida shunaqa epatajni ishlasam odamlarning e'tiborini tortadi deb o'yladim. Chunki qo'shiq rus tilida, rus tilini bilmaydiganlar unda nima haqida gap ketayotganini harakatlarimdan bilishni xohladim. Boshida tinglovchilar meni so'ksa ham keyinchalik foydasi bo'ladi deb o'yladim. Qo'shiqning teaseri chiqqanidan so'ng ushbu zahoti menga la'natlar yog'ila boshladi. Shunday bo'lishini bilardim. Tanqidlarni o'rinsiz deb bilaman. Qo'shiq orqali men hech narsani o'zgartira olmayman, lekin uning zararli ekanligini kimdir aytishi kerak. Bu menga Allohning oldida foydali. To'ylarda shu qo'shiqni so'rashyapti. Prinsip qilib aytyapman. Bu mening prinsipimga qarshi bo'ladi. Odamlar o'ylayveradi, lekin bu qo'shiqni u maqsadda kuylamadim. Shuningdek, xonanda intervyulardan birida artist loyihasida Ozoda Nursaidova va Munisa Rizayeva hakam sifatida yoshlarning qo'shiq kuylashini baholayotgani yuzasidan bildirgan tanqidiy fikrlari uchun Ozoda Nursaidova undan xafa bo'lgani haqida ham so'zlab berdi. Ozoda bilan munosabatimiz nimaga bu ahvolga kelganiga hayronman. Intervyularda pop janridan o'ta olmaydigan xonandalar deb faqat uni emas, o'zimni ham aytdim. Ko'rsatuv hakamligiga musiqashunoslarni, masalan, Oydin Abdullayevani chaqirish kerak deganman. Bu gapni u shaxsiyatiga tegish deb tushundi. Lekin men xalqimiz musiqasi sifatli bo'lishi tarafdoriman. Vaqt ko'rsatadi kimning kim ekanligini. Agarda men Ozodaga nisbatan ichi qoralik qilgan bo'lsam, uni ham hisobini Allohning oldida beraman. Kerak bo'lsa hayotda ham ko'rinadi. Jurnalistning konsertiga borasizmi? Vaqti sizning konsertingizga kelgan, birga duet aytgansizlar degan savoliga xonanda quyidagicha javob berdi. Yo'q, bormayman. Muxlis emasman, chunki duetdosh sifatida taklif qilsa albatta borardim. Men ham uni konsertimga duetdosh sifatida taklif qilganman. U mening musiqalarimni eshitadi deb o'ylamayman. Chunki hamma san'atkorning o'zi eshitadigan musiqasi bo'ladi, deydi xabarlarda.